Assalomu alaykum barcha ukalarimizga. YouTube kanalga dedim, 1000 ta bo'lsa, iPhone 11 ni bepul розыгрыш qilib tarqataman подписчик larimga dedim. Mana hozir sizlarni поддержка bilan bir kun keyin 800 ta edi, mana bugun 900 ta bo'libdi. Hammanglarga от души rahmat. Agarku ertagacha, Xudo xohlasa, 1000 ta bo'lsa, juma kuni, Xudo xohlasa, kechqurun o'tkazamiz. Yo bo'lmasa shanba kuni kechqurun o'tkazamiz. Bu sizlarga bog'liq. Sizlar bitta bitta layk, подписка ni qilsanglar, поддержка qilsanglar borku, hammasi zo'r bo'ladi. Keyin, Xudo xohlasa, iPhone'dan keyin mana bu ласточка ni розыгрыш qilaman. Men aytgan sizlarga. Video нормальный просмотр olsa, mana shuni розыгрыш ga qo'yaman. Sizlardan bitta bitta layk, подписка, прямой эфир bo'ladi. Instagramga bo'ladi. Instagram mana shu videoni tagiga ссылка sini qoldiraman, chunki hozir ko'ryapsizlar, YouTubedan qiyin. Efir qilish qiyin bo'lyapti. Bu videoni поделиться qilib, layk bilan tarqatamiz. Hammaga от души, Tojikiston ba pesh. Erimaydi qor, erimaydi qor.